Assalomu alaykum. Salomatmisiz? Hurmatli ayollar, tigonalar, xotin-qizlar, bayramingiz muborak. Bugun men mustaqil jurnalist, yoki huquqbon bo'lmoqchi emasman. Men oddiygina ayol bo'lmoqchiman. Uy bekasi, oshxona bekasi. Siz bilan malohat bo'lib gaplashmoqchiman. Yarim asrlik umrini yashab, oshini ashab qo'ygan bir ayol sifatida hayot bergan saboqlardan faqatgina siz ayollar qulog'iga shivirlab qo'ymoqchiman, xolos. Erkaklar, iltimos, qulog'ingizni berkitib turing. Ayollaringizga, uy bekalaringizga aytadigan sekretlarim bor. Xullas, shunday qilib ketdik. Uy bekasi bo'lib siz bilan suhbatlashmoqchi ekanman. Sizni bilmadim-u, men rahmatli onajonim o'sha tandirlarda pishirib bergan ko'k pichaklarini, o't pichaklarini, qovoq pichaklarini nihoyatda sog'indim. Hozir ana shuni birga-birga qilib siz bilan suhbatlashamiz. Yonida albatta samarqandcha patri ham bo'ladi. Demak, boshladik. Bilasizmi nima? Chapaqay ekanligimni sezyapsizmi? Shunaqa. Aytishlaricha juda kamdan kam odamlar chapaqay bo'lar ekan. Meni o'ng qo'lingda ushlagin, o'ng qo'lingda ushlagin deb juda ko'p qo'yishgan. Juda ko'p majburlashgan. Lekin o'ng qo'lda ishlolmayman baribir pichoqni. Faqatgina ruchkani o'ng qo'lda tutaman xolos. Rostini aytsam, siz bilan suhbatlashib olish bahonasida pichak qilmasam, o'zim alohida rostini aytsam, yolg'iz o'zim uchun hech qachon hafsala qilmayman. To'g'risida. Rahmat. Bayram bahonasida, sizni bahonangizda. Rahmatli onam pishirgan o'sha qovoq pichakni patrini ta'mini ko'ramiz. Piyozni ko'zlarni achitmasdan tez-tez to'g'rab olishimiz kerak. Bo'lmasa ko'z yoshlanadi hozir. Bunchi piyozimiz ko'pib ketdi. Yana ko'ramiz. Demak, mana piyozni ham to'g'rab oldik. Endi ko'zdan yosh oqishini xavf o'tib ketdi. Qovoqqa navbat keldi. Bemalol siz bilan suhbatlashib, ishimizni davom ettirsak bo'ladi. Bilasizmi, bugun men siz bilan nimani gaplashmoqchiman, hurmatli ayollar? Bugun ayol har qanday sharoitda ham o'zligini saqlab qolishi haqida gaplashishni istagan bo'lardim. Bilasiz, hayot o'zi nihoyatda murakkab. Siyosat olami esa undan-da murakkab. Shuning uchun ham men inson huquqlari sohasiga, jurnalistika sohasiga, mana shu siyosat olamida o'zini topmoq istab, qidirinib, izlanib yurgan singillarimizga, yoshlarimizga maslahat sifatida eng muhim bir xotiralarimni aytib, tajribalarim bilan o'rtoqlashib o'tishni istagan bo'lardim. Siyosat olami nihoyatda jiq. U suyuqlikni mutlaqo xush ko'rmaydi. Agarda siyosatshunos erkak bo'ladigan bo'lsa,
Bu erkekni badnom qilish uchun makr turidan tug'ilgan tuzoqqa tushirish maqsadida latofatli bir ayol kishini yollaydilar. Biroq ayni damda biz siz bilan erkaklar haqida gaplashmoqchi emasmiz. Chunki bizga bolaligimizdan erkak ishi qarqara, ayol ishi masxara deb o'rgatishgan. Musulmonchilikda modomiki musulmon erkaklariga 4tagacha nikohlab uylanish, xotin olish mumkin ekan, keling bugunchalik erkaklarni tinch qo'yaylikda, faqatgina ayollar mavzusiga to'xtalib qo'ya qolaylik. Deylik, agarda siyosat olamida temtinib, o'zligini axtarib yurgan ayol bo'lsa, uning ovozini o'chirib, tilini qisqa qilib qo'yish uchun mana shunday yovuz maqsadda albatta maxsus xizmatlarimiz nima desam ekan sizga, yollangan soxta erkak kishini, soxta oshiqni ro'para qiladilar. Demoqchi bo'lganim, mana shunday paytda hurmatli singiljonlar, opalar, xotin-qizlar, voy meni sevib qopti, voy men shunaqangi zo'r ekanman, tanho ekanman-da deb iltimosim, ikki egningizdan nafas olib hayajonlanib qolmang, o'tkinchi tuyg'ularga berilmang demoqchiman. Xolos, bu shunchaki sinov. Ehtimol sizning shaxsingizni, sizning qadamingizni, sha'ningizni, sizning fe'lingizni sinab ko'rish uchun yo'llangandir. Hali siz buni aniq bilmaysiz. Bunday holat bizning ham boshimizdan o'tgan. Mana shu televideniyedagi senzuraga qarshi, o'sha paytdagi bosh vazir o'rinbosari Abdulla Nig'matovich Arifovga qarshi kurashib yurgan kezlarimda menga ham bir soxta oshiqni ro'para qilishgan. Maxsus xizmatlardan. Tasavvur qiling. Adashmasam 2011 yillarda edi. Men xabaringiz bormi yo'qmi, tojik yigitiga turmushga chiqqanman. Ozmi ko'pmi, endi tojik tilini turmush o'rtog'imning hurmati uchun o'rganganman, gaplashishga harakat qilaman. Shuning uchun ham maxsus xizmatlar avval sizga yaqinlashish uchun sizni nafas olishingizdan tortib sochingizni tolasigacha obdon tekshirib ko'rishadi. Eng zaif jihatingizni topishga urinishadi. Ular o'ylashdiki, ha, demak bu ayolga tojik yigitlari ko'proq ma'qul bo'larkan deb o'ylashdi shekilli. Menga tojik yigitini yollashgan. Mendan ancha yosh, ukam qator. Men ham Shavkat Miromonovichga o'xshab ketaman. Devorni narigi yog'ini ko'rib o'tiraman. O'zi bilaman u odam kimligini. Nima maqsadda yollanganini ham bilaman, lekin sir bo'y bermayman. Birdaniga arqonni uzib yubormayman, iplarni rad etib o'tirmayman. Nimagaki, agarda bunisini quvib solsangiz, boshqasini safarbar etishadi. Ana unisini bilmasdan aldanib qolishingiz mumkin bo'ladi. Shuning uchun ham arqonni uzun tashlab qo'yganingiz ma'qul bunday sharoitda, sir bo'y bermasdan. Shunday kezlardan birida bir kun bizning soxta oshig'imiz dedilarki, man shmoba як сауна за каскамонда. Дам гифтеки тандар кору адам шуда шмоям занак шуда. Гарди тимрус. Як хамон сауна баравим. Енді тасоуыр қылыңды. Партиз кетіп шартиз қогенді. Ихта бұй еткен қызның онасы бұғанызды. Bu bo'laman deb turganingizda nomahram erkak bilan endi saunaga borishdi, o'zingiz tasavvur qilib ko'raveringda. Nima deysiz shu payt? Uni xizmat deganligini bilasiz-ku. U vazifasini bajaryapti. U yollangan soxta oshiq. Uni yoqasiga yopishmaysiz-ku. Ha, og'zingdan qoning kesin, sen nima deyapsan, meni kim deb o'ylayapsan deb yoqasiga yopishib qolmaysiz-ku. Mana shunday paytlarda so'z o'yini qilib, chiroyli qilib, silliqqina vaziyatdan chiqib ketishim mumkin.
Fakat bunun için kemgine akıl, fahım, faraset, az gene gene makkarligim kerek bo'ladi. Ochig'ini aytsam, men shu kabi takliflarni kutganman. Bunaqangi takliflar meni taajjubga solmay qo'yganiga, hayajonga solmay qo'yganiga ko'p bo'lgan. Chunki u shaxsning yollanma shaxs ekanligini bilaman-ku. Shuning uchun men to'g'risiga ko'chib qo'ya qoldim. Manga qarang dedim. Siz menga o'xshagan katta yoshdagi ayol bilan saunaga borib nima qilmoqchisiz dedim. Chokatanishmi? Hordiq kiftanimi? Qiziq. Bachagi tomba hech ragatka bozi kagimishmi? Bolaligingizda hech ragatga o'ylaganmisiz? Men bilan katta yoshli ayol bilan hammomga borib nima qilmoqchisiz? Saunagami? Oti nima edi? Bizni qishloqda bitta saunamiz bo'lardi. 18 gektarlik paxta dalamizning narigi boshida joylashgan. Shu paxtani chopiq qilib egatdan chiqardik-da, ust boshimiz bilan o'zimizni o'sha saunaga tashlardik, hovuzga. Muzdegina bo'lib chiqardik. Rostini aytsam, saunani eshitganman, kinolarda ko'rganman, o'zim hech bo'lmaganman, baxtimni urgilay. Nihoyat meni ham taklif qiladigan odamlar bo'lar ekan shu yoshimda ham. Lekin agarda siz meni tovar deb qabul qiladigan bo'lsangiz, siz xaridor, men tovar bo'ladigan bo'lsam, molning aybini aytib sotish kerak. Shuning uchun man sizdan so'ramoqchiman. Menga o'xshagan yoshi bir joyga borib qolgan ayol bilan saunaga borib chikorgadan ishmi? Nafamidam shumaya. Nima qilmoqchisiz men bilan saunaga borib? Tushunmadim sizni. Shumo bachagi tomba hech ragatka bozi kagimi? Siz bolaligingizda hech ragatka o'ynaganmisiz? Ragatkani cho'pini ko'rganmisiz? Ay bilmadim-da. Bir oyoqlarim xuddi o'sha ragatkaga o'xshaydi. Keyin siz saunaga borib nima qilmoqchisiz? Skelet tomosha qilmoqchimisiz? Agar skelet tomosha qilmoqchi bo'lsangiz, pul sarflab o'tirishni hojati yo'q. Siz Anatomiya inson kafedra ishasiz-ku, universitet bor. Universitetda odam anatomiyasi kafedrasi bor-ku. Ana shu yerga borganingiz ma'qul. Domlalar xohlagancha sizga skelet ko'rsatishadi. Xohlasangiz yosh ayolni, xohlasangiz keksani, xohlasangiz chiyolni, xohlasangiz yoshni, bolani deganman. Shunda kulgan. Bir gapirasiz, bir gapirasiz. Butun qiziqchi bu deydiki shumi? Juda qiziqchi ekansiz-ku siz. Ja, gapni oborib olib kelarkansiz-a? Degan. U desangiz u deydi, bu desangiz bu deydi-da. Hazil qilyapti, haziliga imkon qadar hazil bilan javob berishga harakat qilyapman. Oxiri bo'lmadi. Mana aytdim bo'ldi. Aka dedim. Saunaga borish kerakmi? Merim saunaba. Ammo yakda shartiman has. Lekin meni bitta shartim bor, mayli saunaga boraman. Ahamon shart gap zanitda chich chidar ko'r shumoba. Chiyama hoya qadan darkor gap zanit. Nimani muhayyo qilish kerak sizga? Gapiring, o'sha shartdan gapiringda. Yaxshi, gapiraman. Midonita man xujinam has. Oilim has mana. Midonam chi bu? Men xujini manam bisyori xub. Odami shu. Zixshuda ishlagan xona bor. Hamun yaxshi shabba shumo zanatona xo'jayinim manba yaxshi shabba prokat badoda istedi. Man shumokati savuna barafta omdana kutam. Xandida xazilkada. Mayli men siz bilan savunaga boraman. Ammo bilasiz-a, men erlik ayolman, oilaliman. Meni erimam nihoyatda sho'x odam. Uyda zix bo'lib diqqat bo'lib o'tirgandir. Mayli men siz bilan sovuniga boraman, ammo siz xotiningizni mening erimga shu kecha bir kechagagina prokatga berib turing deb hazillashib kuldim. Shunda
u erkak menga shunaqangi yo qarash qildiki, shunaqangi yomon qaradiki, go'yo vajohatidan bir urib devorga yopishtirib qo'yadigandek. Lekin unday qilmadi, qilolmasdi ham, chunki u xizmatda edi, u topshiriqni bajarayotgandi. Shuning uchun dediki, shut shut, a zabonaton agashdumam zahar budas, dedi menga. Tilingiz chayonning zahridan ham yomon ekan. Shu do'ydi, gashta gapna mizani. Bo'ldi opa, boshqa gapirmaymiz. Tavba kadim. Zadetliki. Yakin ol bani, dafin ol ba zadet, oytijon, dedi. Urdingiz lekin. Biri nolga emas, uni nolga urdingiz, boshqa qaytib gapirmaymiz. Opajon, dedi. Shu bilan bu mavzuga batamom nuqta qo'yildi. Lekin man hazilkash ayolman, jig'iga tegishni yaxshi ko'raman. Qachonki ko'zim tushib qolsa, ha, sauna holi tayyor nashudasmi? Na taspidasmi holi? Qayba tayyor mushud? Qayba min bini makun saunaya? Merimmi yonimi? Sauna hali qizimabdimi, tayyor bo'lmabdimi? Qachon tayyor bo'ladi? A saunaga boramizmi, yo'qmi? Man holi ham yoqishdim shuma ba. Man hali ham sizni kutib o'tiribman. Oyte, akon xil odamam. Xijolat nakunitdan xil kada, shudda ku. Tavba kagimu. Opa, unaqa qilib odamda xijolat qilmang deyindi. Biz tavba qilganmiz. Uyaltirmang, xijolat qilmang, dedi. Kulib. Shuning uchun ham aytmoqchimanki, bu menga oxirgi taklif bo'ldi. Men tasavvur qilyapman, hozirgi yoshlarimizga ham bunaqa takliflardan ko'p bo'lgan va yana hali juda ko'p bo'ladi. Singiljonlarim, mana shunday paytda o'zingizni yo'qotib qo'ymang. O, men zo'r ekanman. Men hali sochimning har bir tolasiga xushtorlarim bisyor ekan deb hayajonlanib, ikki egningizdan nafas olib qolmang. Bularning hammasi buyurtma bo'lishi mumkin. Soxta oshiq bo'lishi mumkin. Aldanib, asir tushib qolishingiz mumkin. Mana shundan ogohlantirmoqchiman xolos. Demoqchi bo'lganim, bu hayot, bu siz ekranda ko'rib turgan kino emas. Tungi klubda ko'rishasiz, bitta o'pich olasiz, salom salom deysizu, to'shakka qarab ravona bo'lasiz. Yo'q, unaqa bo'lmaydi hayotda. Hayotda mutlaqo boshqacha bo'ladi. Siz eng muhimi ayolsiz. Sizning qalbingiz farzandlarga qo'rg'on bo'lishi kerak. Erkaklarga mushkoy obshirite emas. Shuni aytmoqchi edim. Rostanam, yo zamon o'zgardi, yoki odam o'zgardi. Endi bevasini bevada, maylida desang, bilmayman erlik ayollarni nima uchun urgan. Hatto keyingi paytlarda erlik ayollar jazmani borligidan faxr tuyg'usini tuyadigan bo'lib ketishdi mening nazarimda. Faxr, iftixor. Mana biz erlik bo'lsak ham xushtorimiz bor, jazmanimiz bor deb qadamini ildam ildam tashlab ko'ksini kerib yuradigan bo'lib qolgan. Erni yer qiladigan xotin, qaro yer qiladigan ham xotin deyishadi. Kimni sevasiz? Yuragingizni mushtga o'xshirib qilasizmi? Hostel qilasizmi? U sizning ixtiyoringiz. Faqatgina iltimosim, oldin ajrashing. Birovning uvoliga qolmang. Inson qalbi bilan hazillasha ko'rmang. Ajrashing, keyin ko'nglingizni ko'chasiga kelganini qiling demoqchi edim. Bilasizmi nima?
Bu dünyada her kandai ağır günahını en belki keçiriş mümkündür. Hıyanattan başka. Ayniqsa, ayol kişinin hıyanatını keçirip olmayı. Bilmedim. Hamma har xil. Balki kechira oladigan, kechirishga qurbi yetadiganlar ham bordir. Shaxsan men ayol kishining eriga qilgan xiyonatini hech qachon kechirmagan bo'lardim. Bilasizmi? Men hali unda turmushga chiqmagan yoshgina qizcha edim. O'zbekiston Respublikasi radiosida ishlab yurgan kezlarimizda bir rejissyorimiz bo'lardi. U oilali edi. Lekin diktorlardan qo'lidan o'tmagan qizni o'zi yo'q edi. Aqlli tentaklardan edi, qisqa qilib aytganda. Bilasizmi, o'sha rejissyor nima derdi? Qizlar, derdi. Bilasizmi? Xiyonat nimadan boshlanadi? Qayerdan boshlanadi? Xiyonatning ostonasida qayerda, ostonasi qayerda ekanligini bilasizmi deb so'radi. Va o'zi o'z savoliga javob berardi. Xiyonat mana bu yerda. Xayoldan boshlanardi, derdi. Agarda xoh erkaksiz, xoh ayolsiz, o'zganing xasmiga ko'zingiz tushib, birorta erkakni yoki birorta ayolni ko'rib, ko'z tashlab, jufting bo'lsa mana shunday bo'lsa-da, ering bo'lsa, kiroyi shunday bo'lsa, xotining bo'lsa, koshki mana shunday bo'lsa deb ko'nglingizning ko'chasidan o'tkazdingizmi? Tamom. Siz xiyonat sari eng asosiy odimni otib bo'ldingiz. Poydevorni qo'yib qo'ydingiz. Qolgani esa yarim qadam derdi. U paytlarda balkim bu so'zlarning mag'zini u qadar chaqmagan bo'lishi mumkin. Ammo vaqt o'tgach, oilali bo'lgach, boshimizga tushgachgina bu gaplarning naqadar haqiqat ekanligini ilg'ay boshlarkansan kishi. Haqiqatdan ham men yoshim 50 ga yetib yetmay xiyonat deganlari insonning xayolidan boshlanishiga amin bo'ldim. Qachon er yoki xotin o'z juftiga xiyonat qilmasligi mumkin? Qachonki jufting bo'lsa mana shunday bo'lsa deb o'zganing xasmiga havas bilan emas. Uy, shu odam bilan kim yashar ekan, ha? Yaxshiyam shunaqalarga tegib qolibman. Voy, bundan meni erim o'lsa o'ligi ortiq deb o'ylasagina. Bunaqangi xotin bilan qanday yashash mumkin? Ey Xudo, o'zingga shukur. Menga bunday ajdarni ruhbari qilmagan ekansan deb o'ylasangizgina xiyonat sari odim otmas ekansiz. Xiyonatga poydevorni ko'nglingizda qo'yib qo'ymas ekansiz. Hurmatli ayollar, singilchonlarim, siz hamisha erkaklar uchun ermak bo'lib emas, qo'l yetmas xilqat bo'lib qolishingizni istagan bo'lardim. Hamisha izzatingizni biling. O'z bahoyingizni biling. Siz nihoyatda qimmatlisiz, gavharsiz. O'zingizni, iffatingizni asrang. Loqal o'zingiz uchun, ko'nglingizni halovati uchun albatta shunday qiling. Iltimos. Umuman olganda,
Bugün bayram bahana bir haddim sıkıp sizge erkelik kılıp nasihat kıldım da ayıp gibi yürmeysiz. Olsangiz nasihat, olmasangiz bir sıkat derdiler onam rahmetli. Bir ayıttım koydum da bayram bahana gapını yoğudu. Olganda sizga nasihat berishga meni ma'naviy haqqim bormidi, yo'qmidi bunisini bilmayman, rostini aytsam. Inson kimgadir yo'l yo'riq ko'rsatishi uchun, kimgadir nasihat bo'lishi berishi uchun oldin shunga munosib bo'lishi kerak. Loyiq bo'lishi kerak. Bilmadim, men nechog'lik loyiqman? Loyiq bo'lishga harakat qilaman har holda. O'zimni aqidalarim asosida yashaganman bir umr. Shunaqa. Mana sizlar Samarqandcha patrimiz ham tayyor, pichagimiz ham tayyor. Xo'p desiz, hozir sifatini ko'rsataman. Marhamat. Bu bizning patir edi. Mana bu esa pichagimiz. Buni kachetvasiga javob bera olmayman, lekin patirimga javob beraman. Bugun sizga aytmoqchi bo'lganlarim mana shulardan iborat edi. Endi esa hozircha siz bilan xayrlashaman. Xayrlashishdan oldin muhtarama ayollar, yagona iltimosim. Iltimos. Hech qachon tanangizni tovar sifatida peshtaxtaga qo'ya ko'rmang. O'zingizni asrang. Ko'rishguncha.